Taassurotlar yaxshi, hammasi joyida. Birinchi o'yin mana yaxshi boshlab oldi, kafe ko'pni ham terma jamoamiz. Endi xudo xolasa keyingi o'yinlarga tayyorgarlikni boshlaymiz. Shu spetsiyadan keyingi rejalaringiz qanday? Chunki Eldor Shomurodov o'z yo'nalishini o'zgartirish mumkin deylik. Osiyo tomonlarga ki Yevropada qolish rejasi bilan bu boradagi fikrlaringiz. Hozir faqat bitta narsani aniq aytishim mumkin. O'sha ta'tilga chiqdi. Hamma o'sha ta'tildan so'ng Romaga qaytaman. Roma bilan kontraktim bor. Shartnomam bor. Roma safiga qachon borib qo'shdingiz ta'tildan so'ng? Hali aniq emas, shu iyul 10-lariga xolos. Romadagi kamroq o'yin amaliyoti bilan yarim mavsum o'tkazdingiz, spetsiyada ko'proq mavsum bilan ko'proq o'yin amaliyoti bilan yana yarim mavsum. Qaysi biri foydaliroq bo'ldi siz uchun? Endi ikkalasini ham o'z o'rni bor, masalan, chunki Romada mashg'ulotlarda olib qarasak, siz eng kuchli dunyodagi taniqli o'yinchilar bilan mashg'ulot o'tkazasiz, buni o'zi katta bir tajriba. Lekin futbolchiga albatta baribir o'yin amaliyoti kerak. Shuning uchun o'sha keraklicha bo'lmasa ham, o'sha yetarlicha o'yin amaliyotiga spetsialistga ega bo'ldim deb o'ylayman. Hozir mana tajriba to'g'risida gapirdingiz. Har bir inson o'zi biladi qancha tajribaga ega ekanligini. Siz hozirgi kunda yana qanchalik o'zingiz ustingizda ishlamoqdasiz va yana nimalarni o'zingizga qabul qilishingiz kerak futbolchi sifatida? Futbolchi agar nimagadir erishdim, nimandir bo'ldi, men futbolni 100% tushunaman desa, o'sha kuni futbolni tugatsa ham bo'ladi deydi. Menda unaqa o'y, xayol yo'q. Hozir faqat har kuni nimadir yangi narsa o'rganish, o'sish va o'zimni ishimni qilish albatta. Qolganini xudo xolos kelajakda ko'rsatadi hammasini bo'lmasa. Umuman bilan uchrashuvni tomoshalang, umuman bu borada fikr qana shu umuman bilan o'yin haqida. Chunki siz ham terma jamoa adashmas ancha vaqtdan so'ng maydonga chiqdi. O'ylashimcha juda ajoyib o'yin o'tkazdi O'zbekiston terma jamoasi. Buni nima deydi, hisobda ham o'z aksini ko'rdik deb ayta olaman. Va endi har doim terma jamoada shunaqa chiroyli o'yin ko'rsatdi muxlislarni oldida. Bo'lmasa g'alabaga erishish bizni eng katta nima deydi niyatimiz. Shunga harakat qilamiz. Terma jamoa tarkibida Thank you.
Alıp gidelim. Sen de gidelim şu anda. Maşallah maşallah açalım. Tamam. Okay. Нужно две фишки. В середине поля. Нужно назад сюда одна фишка. Можно это. Хоп, уезжай. Давай. Чуть-чуть внизу попка. Давай, давай. Хоп, хоп. Эй. Само просто дай. Окей. Работа. Дин на передача соперника. Быстро назад, крутой прыжок, вот так, хорошо? Можно лево-право, давай, поехали! Оп, так, давай, вина, вот так, давай! Лево!